tanasini rivojlanishiga salbiy ko'rsatgan holatlar bo'lganmi? Sizni oldingizga olib kelganlar bo'lganmi va siz nimalar tavsiya qilgansiz ularga? Juda bir dolzarb muammo bo'ldi. Yaxshi fikrlar aytildi, foydasi, vaqtni to'g'ri taqsimlash. Biz bularni hammasini shifokor sifatida qo'llab-quvvatlaymiz. Faqat degan joyi bor. Faqat shundaki, hozir mana Umid aka to'g'ri aytdilar, gadjetlardan uzoq vaqt foydalanish natijasida yoshga to'lmagan bolalarga gadjet berish urf bo'lgan ota-onalar ichida. Maktab yoshiga to'lmagan bolalarga gadjetlarni berish. Maqsad ularni nimadir bilan chalg'itib qo'yib, o'zini ishini to'g'ri taqsimlash ota-onani. Yoki bo'lmasa maktab yoshidagi bolalarga gadjetni berib chalg'itib qo'yib, ularga zaruriy bo'lgan manbalarni to'g'ri yetkazib bera olmasdik. Va natijada bolalarni bu gadjetlardan ko'p foydalanish natijasida bo'yinlarida lardozlarning kuchayib ketishi, ko'krak qafasi sohasidagi kifozlarning kuchayib ketishi, bundan tashqari ko'zni gavharlarini xiralashishi, undan tashqari aqliy ruhiy rivojlanishini buzilishiga sababchi bo'lyapti. Mana bu muammolarning hammasini agar siz bitta bolada tasavvur qilsangiz, bu juda bir xavfli omil yuzaga keladi va bu yomon tomoni bitta случайda emas. Bu har kuni kundalik tarzda ota-ona shikoyat qilib keladi. Bolamni berib beli bukirib qolgan. Bukirib bo'lib qolgan. Ko'rib bering doktor, nima muammo? Tekshiramiz, ko'ramiz, to'g'irlasak to'g'irlanadi bola. Faqat zaif, ojiz, o'zi nazorat qila olmaydi. Ota-onasi bilan suhbatlashdik, ota-onani shifokor bilan gaplashib turgan vaqtida ko'zini telefondan uza olmaydi. Muammo bolada emas, ayb bolada emas. Ayb uni tartib, sharoit yaratib berayotgan, nazorat qila olmayotgan ota-onada ko'proq. O'shaning uchun men ota-onalarga maslahat bergan bo'lardim. Agar farzandingizni gadjetlarga qaram bo'lib, uni salomatligiga nojo'ya ta'sir etishini xohlamasangiz, avvalambor o'zingiz buni nazorat qilishni, o'zingizni bundan tiya bilishni va farzandlaringizni ko'proq foydali bo'lgan bolalar uchun mashg'ulotlarga jalb qilishingizni, to'garaklarga, masalan, bizni yoshligimizda aeronavtika bo'lardi. Samolyot yasab uchirardik. Yoki bo'lmasa robotexnika, mana hozir avj olgan, moda bo'lgan. Bunday to'garaklar faqat borish kerak farzandlar. To'garaklar bilan jalb qilish kerak. Uni qo'liga planshet berib qo'yib, mana senga platni YouTube, xohlaganingcha 24 soat ko'r bolam deganimiz bilan afsuski na salomatligiga, na aqliy rivojlanishiga hech qanday foydasi yo'q deb hisoblayman. Taban. Va mana hozir yana bir fikr kelib qoldi. Bor e'tibor bermoqchi edim. Bu faqat bolajonlarimiz emas, bog'cha yoshidagi, maktab yoshidagi, oliy bilim yurtidagi bolalar uchun ota-ona sifatida o'zim ham maslahat bergan bo'lardim. Bolalarni yana bir bor takrorlayman, to'garaklar bilan, foydali mashg'ulotlar bilan jalb qilish, vaqtini unumli taqsimlab berishimiz shart va zarur. O'qishdan tashqari amaliy mashg'ulotlar bilan band qilishimiz kerak. Albatta, masalan, maktab o'qituvchisi 12 gacha maktabda o'qiydi. 12 dan keyin nima bilan shug'ullanadi? To'garakka borsin, 2 gacha masalan angliskiga, soat 4 gacha rus tiliga, 5 gacha matematikaga, keyin oxiri sport bilan yakunlandi. Uyga keldi, kuni bilan bola band bo'ldi, charchadi, telefon ham so'ramaydi, ovqatlanib yotib uxlaydi. Uni boshqa narsaga ehtiyoji ham, vaqti ham bo'lmaydi. Xuddi shunday masalan oliy bilim yurtida. Hozir mana aytdilar 282-qarorida adashmasam, uyali aloqa vositalarini jamoat joylarida, oliy bilim yurtlarida qo'llash taqiqlanishi. O'shani to'g'ri qaror deb hisoblayman. Buni maktabda umuman keragi yo'q bolaga uyali aloqa vositasini. Buni o'rniga smart soatlar bor. Bemalol gaplashsa ham bo'ladi, nazorat qilsa ham bo'ladi. Hattoki shpionskiy proslушкалari bor. Bemalol eshitib o'tirishingiz mumkin. Farzandingiz qayerda, kim bilan nima haqida gaplashib o'tirgani. Shuning uchun uyali aloqa vositaga ehtiyoj